Xo'sh, nima haqida gaplashdinglar? Gap so'zi, o'zini tutish qanaqa ekan? Suhbatidan kamchilik topolmadim. O'ylab, shoshmasdan gapirarkan. O'zini tutishi ham yaxshi, bosiq. Ko'pchilik yigitlarni o'z shartlarini qo'yishi menga yoqmasdi. Lekin bu yigit meni istaklarimga qiziqdi. Unda to'y ekan-da bu yog'i. Yo'g'e, shoshilmoqchi emasman. Endi ishga kiribdi. Oyoqqa turvagunicha ancha kerak bo'ladi. Dugonajon, hamma o'ziga rizq qilinganini oladi. Shu ham muammo. Bilmadim. Shuncha tanlab kambag'alligiga rozilik beramanmi? Uning ustiga ota-onasi bilan turar ekan. Bilasan-ku, men hamma orzu qilgan ro'zg'orbob kelin vazifasini uncha epla olmayman. Hamma ham kelinni xizmat qildirish uchun oladi desang, adashasan. Eringni hurmat qilsang, mehr qo'ysang, shuni o'zi yetadi. Men ham to'ydan oldin g'alati fikrlarim bilan hayotni qiyinlashtirib yuborgan ekanman. Tushunmayapsan. Men o'sha menlar bilan oila qurib bo'ladim, o'rtoqjon. Bu menlar tugamaydi. Masalan, men pochchang bilan o'z vazifalarimizni kelishib olganmiz. Ayol kim, erkak kim, shuni bilsa bo'ldi. Bu yog'i hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammani o'z fikri, o'z didi bor. Menga ham peshonamdagi uchrab qolar. Ilohim, xayrli bo'lsin, o'rtoqjon. Ha, aytgancha, tunov kuni uchrashib ketgan yigitcha. O'z kuchi bilan oyoqqa turgan degandek, do'konlar ochgan degandek. Nima bo'ldi? Juda ham sovuqqon, jiddiy ko'rindi. Nahotki shu paytgacha qizlar bilan gaplashishni o'rganmagan bo'lsa. Unda nega hali ham rad qilmading? Yana bitta nomzod bor. U bilan ham ko'rishishim kerak. Keyin oxirida bittasini tanlayman. Voy-voy, hammasi reja asosida degin? Ha, albatta-da. Hammasini o'ylab, shoshilmasdan oxirida keyin bittasini tanlayman. Ilohim, niyatingga yet, o'rtoqjon. Lekin mukammal inson faqat payg'ambarimiz bo'lganlar. Bir gap bo'lar. Sal turib, uyimizga yana sovchilar kelishar ekan. Yigitning suratini ko'rdim. Biram istarali, yaxshi inson bo'lsa, balki rozilik berarman. Birini boyligi deysan, birini tashqi ko'rinishi deysan. Ular bo'lsa sendan umidvor. Hayotimni osongina birovga topshira olmayman-ku. Bu juda ham jiddiy tanlov. O'zimga mos, meni tushunadigan, yaxshi ko'radigan, topish tutishi tuzukroq, ota-onasidan alohida yashaydigan inson topilmagunicha shoshilib nima qilaman, o'rtoqjon? Xudoga shukr, biror kamim yo'q. Uni baxtli qilishim uchun u ham mening talablarimga mos bo'lishi kerak. Voy, do'konajon, hozir. Labay dadasi? Ha-ha. Bo'p qoldim. Ha-ha, turyapman. Hozir, ko'p bo'ladi. Mana, vaqting o'lchovli. Bir soatgina o'tirding-ku, endi turishga majbursan. Sen bilsang edi. Bunda insonlar ayolni qanchalar qadrlashini, himoya qilishlarini. Yo'q. Buni men ishonmaslik deb baholayman. Ha, to'g'ri. Erim meni yer ko'kka ishonmaydilar. Ayol kishiga bundan ortiq baxt bormi? Hamma gap o'zingda. Xafa bo'lmagin-u, senda turmush shafobiya boshlanibdi. Nima? Hazil-hazil bilan-u, nega oila qurishdan bunchalar qo'rqayotganingni tushuna olmadim. Allohga tavakkal qil. Undan oldin biror ilmli insondan maslahat ol. Mayli, dugonajon, men ketishim kerak. Hali yana ko'rishamiz. Yaxshilab o'ylab. Rahmat. Ey Xudoyim. Nima qilsam ekan-a?
ilm olish har bir musulmon uchun farzdir. Ana shu ezgu niyat bilan yurtimizda navbatdagi ziyo maskanlaridan biri Azon kitoblar markazi o'z faoliyatini boshlaganini ma'lum qilamiz. Bu yerda siz diniy, ma'rifiy, madaniy, badiiy va boshqa yo'nalishdagi turli kitoblarni topishingiz mumkin. Xushmuomala va zirak sotuvchilarimiz do'konimizdagi kitoblar bo'yicha kerakli tavsiyalarni berishga hamisha tayyorlar. Bundan tashqari, mingdan ortiq turli asarlarning audio shaklini ham aynan bizning do'kondan topishingiz mumkin. Aziz kitobxonlar, do'konimizdagi mavjud adabiyotlar ro'yxati bilan ijtimoiy tarmoqlardagi sahifamiz orqali tanishib chiqishingiz mumkin. Qaytgancha, bizda onlayn buyurtmalar ham qabul qilinadi. Buyurtmalaringiz esa qisqa vaqt ichida aytilgan manzilga yetkazib beriladi. Azon kitoblar markazi. Tashrif buyuring va ilm nuridan bahra oling. Azon TV reklama bo'limining telefon raqami 99 115 55 07 99 115 55 06. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Alloh xidmingizni ziyoda qilsin. Ko'plab yurtdoshlarimizga, ayniqsa opa-singillarimizga ularni qiynayotgan turli mavzular yuzasidan kerakli tavsiyalarni bermoqdasiz. Salomat bo'ling. Va shu o'rinda bu safar ham ko'pchilik uchun qiziqarli bo'lgan, ayniqsa katta hayot ostonasida turgan, kelinlik yoshiga yetgan qizlarimizni qiynayotgan masalalarga sizdan javob olish istagidamiz. Alloh taolo nasib aylasin. Demak, mavzuyimizni boshlaydigan bo'lsak, har bir qiz bo'lajak turmush o'rtog'i uni hayot yo'lidagi chin hamrohi va har qanday holatda ham vaziyatda ham u suyana oladigan hamrohi bo'lishini, suyanch bo'lishini niyat qiladi. Ammo niyatning o'zi yetarli emas. Shu o'rinda qizlarimiz turmush o'rtoq tanlayotganda nimalarga e'tibor berishlari zarur? Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd va sano aytamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar yuboramiz. Turmushga chiqadigan qiz haqiqatda niyati bo'ladi. Niyatni yoniga o'sha juda katta-katta orzularni ham qo'shish mumkin. Qizlarimiz bu yoshda katta orzularni, xayollarni qilishadi. Haqiqatda asosiy narsa niyat bo'lgani bilan unga yana qo'shimcha ishlarni ham qo'shish mumkin. Bizning dinimizda niyatga asosiy urg'u beriladi, e'tibor beriladi. Amallar niyatga ko'ra deyilgan. Albatta shuning uchun niyatni chiroyli va to'g'ri qilish kerak. Niyatni o'zi bilan ham ancha-buncha narsani hal qilish mumkin. Lekin o'sha niyatni ichida boshqa bir xoyi-havaslar, kerakli darajadan chiqib ketgan bir orzu-istaklar bo'ladigan bo'lsa, bunga ham tanbih berishimiz kerak. Chunki hozirgi kundagi qizlarimizning talablaridan shu narsalarni sezib olyapmiz. Boshqa bir bizning dinimizga, millatimizga bo'lmagan, xos bo'lmagan narsalarni ham orzu qilish yoki tabiiy darajadan chiqib ketgan xayolotlarga berilish oqibatida haqiqiy turmushga tushib qolishganda o'sha turmushni qabul qilib olishlari qiyin bo'lyapti. Shuning uchun niyatni mustahkam qilgan holatda, shariatga muvofiq qilgan holatda turmush masalasiga voqelik bilan qarash kerak. Ya'ni ortiqcha haligi bir boshqalarga taqlid qilib yoki bo'lmaydigan narsalarni kutib olmaslik kerak. Bunga hozirgi kinolarimiz, tashqaridan kelayotgan seriallar boshqalarni ham ta'sirida bo'lib, chunki mojaro chiqqan paytda qizlarimizning shikoyatini ichida o'sha narsalarning ta'siri yotganini ko'ramiz-da. Ya'ni er tomonidan, erdan yoki o'sha erni tomonidan bo'lgan munosabatda ana shu haqiqiy bo'lmagan, o'ynalgan hayotdagi narsalarni talab qilishadi. Demak, musulmon inson avvalo niyatiga qarash kerak ekan, o'sha Alloh taoloni rozi qiladigan narsani, niyatni tilash kerak bo'ladi. Shuningdek, kutayotgan, ya'ni turmushdan, turmush o'rtog'idan kutayotgan narsa ham qay darajada shariatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, hayoti saodatli bo'ladi. Endi undan chetlanib ketadigan bo'lsa, shunga yarasha natijalar keladi. Bizda bir gap bor edi, qiz bolani duosi ko'proq mustajab bo'ladi. O'shaning uchun o'ziga baxt so'rab qilish kerak. Endi kattalar bu narsani ta'kidlash uchun shunaqa ibora bilan aytishgan. Bunda haqiqat ham bor. Ya'ni qizlarimiz ko'proq duoga berilishlari kerak. Chunki hamma narsa Allohning qo'lida. Unga keladigan juft ham, oldida turgan turmush ham Allohga bog'liq. Shuning uchun Allohdan chiroyli bir ixlos bilan sidqi dildan duo qilib haqiqiy baxtni so'rash kerak. Shu bilan birga
boyaga aytganimizdek, turmushni o'zi nima? Shuncha hosil bo'lsin. Turmushdagi baxt nima? U baxt hoyo-havas 2 kunda o'tib ketadigan narsa emas. Baxt shariatning o'lchovida qancha shu Allohga yaqinlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha baxt hisoblanadi. Shu o'lchovni to'g'ri olishlari kerak. Shuningdek qizlarimiz oldingi suhbatlarda ham qisman aytib o'tgandik, pokiza oilaga qadam qo'yisharkan har bir ne'matni o'zini vaqti bo'ladi. Xursandchilikni, baxtini o'z vaqti bo'ladi. Shunga qadar shoshilib noto'g'ri ishlarni qilmasdan o'zlarini iffatli saqlab, noto'g'ri gunoh ishlardan, sha'nilarga to'g'ri kelmaydigan narsadan cheklangan holatda qancha o'zlarini chiroyli muhofaza qilishadigan bo'lsa, shunga yarasha Alloh taolo juftni, umrni nasib etadi. Bir mo'min kiyovga, musulmon yigitga qo'yiladigan shartlar nimalardan iborat bo'ladi? Va chin mo'min kiyov uchun qanday sinovlar o'rinli? Chunki o'zbek oilalarida kiyovlikka nomzodlarni sinash ham urf bo'lgan, o'sha o'rinda qizlar ham sinaladi. Shariat nuqtai nazaridan kiyov, ya'ni munosib kiyov uchun o'lchovlar bor, tayin qilingan. Lekin bu o'lchovlarni qo'yib, hozir urfga qarab yoki insonlarni istagiga qaragan holatda boshqa o'lchovlar aralashgani uchun turmushga ta'siri o'tmoqda. Shuning uchun shariat qaysi o'lchovni qo'ygan bo'lsa, shuni olish kerak. O'zi shariatni o'lchovi insonning afzali qaysi deganda taqvo qo'yilgan. Inna akramakum indalloh atqakum. Bu hamma borada. Qaysi bir inson afzal bo'ladi, maqom ulug' bo'ladi deydigan bo'lsak, qaysi birining taqvosi bo'lsa, taqvosi ziyoda bo'lgan sari darajasi ham ulug'lab boradi. Mana shu o'lchov kiyovga ham qo'yiladi. Kiyov masalasida fiqhiy boblardan birinchi o'rinda dindorligiga qaraladi. Musulmonmi, musulmon emasmi? Musulmon bo'lmaydigan bo'lsa, aslo muslima qizlarni uni nikohiga berish joiz emas. Musulmon bo'lsa ham dinini qay darajadaligiga aniqlik kiritiladi. Dini mukammal bo'lgan sari nomzodlikka haqliroq bo'lib boradi. Mana shu birinchi o'lchov bo'lish kerak. Haligi o'tar ketar mol-mulkka, orzu-havasga nima aloqador narsalar birinchi o'ringa qo'yilmaydi. Yoki haligi o'zlari o'ylab olishgan falon pismadan kazo-kazo mansabli nimalar ham birinchi o'ringa qo'yilmaydi. Birinchi o'rinda din bo'lish kerak. Nima uchun? Qachonki erkak kishi ayol kishiga ham taalluqli, dindor bo'ladigan bo'lsa, hamma narsa o'rinda bo'ladi. Chunki Allohdan qo'rqqani uchun hamma narsani o'rniga qo'yadi, zulm qilmaydi. Va buni yoniga nima keladi? Husnul xulq keladi qo'shilib. Husnul xulq bo'lish kerak, chunki husnul xulq ham o'lchov mezoni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida qiyomat kunida birinchi o'lchanadigan narsa husnul xulq ekanligini, taroziga tortiladigan narsa husnul xulq ekanligini aytilgan. Demak, boyagi taqvoni yoniga buni qo'shiladigan bo'lsak, o'lchovdagi mezondagi ikkita asosiy narsa shu bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sizning oldingizga sovchi bo'lib, dinida va xulqida rozi bo'ladigan kishi kelsa-yu, qizingizni bermasangiz yer yuzida fasod bo'ladi deb aytganlar. Haqiqatda boshqa narsaga qiziqib ketadigan bo'lsa, ertaga shunga qarab natija chiqib turibdi, urush mojaro, qadrsiz bo'lgan, zulm bo'lgan, boshqa bo'lgan. Lekin mana bu holatda Allohdan qo'rqadigan inson va husnul xulq bo'ladigan inson hech qachon ayoliga aziyat yetkazmaydi, zulm qilmaydi. Endi faqihlarimiz boshqa bir masalalarni ham aytganlar, o'sha kufu, tenglik masalasini ham aytganlar. Kasbkorida ham teng bo'lish kerak deganlar, yoki o'sha topib tutishida ham tenglik, kufu bo'lish kerak deyilgan. Topib tutish deganda boyga boy, kambag'alga kambag'al deb tushunib oladi odamlar, lekin bu unday emas. Qachonki boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham erkak kishi o'sha shoshiltirilgan o'sha mahrga va nafaqaga qodir bo'ladigan bo'lsa, u ayol kishiga kufu hisoblanaveradi. Endi kasbidan kelib chiqiladigan bo'lsa, past kasbni egallaganlar yuqori martabadagi qizlarga kufu bo'la olmaydi deyishgan, lekin bu bilan nikoh durust bo'lmaydi degan emas. Nikoh durust bo'laveradi. Lekin oilaviy holatda o'sha inson o'zini o'rganib qolgan hayotidan bu hayotga ko'chish qiyin bo'lgani, ya'ni o'rtada tafovut bo'lib qolgani uchun mojarolar kelib chiqishini insonchilik endi hisobga olgan holatda shunaqa tavsiyani berishgan. Haqiqatda hozirni ko'rib turibmiz, qizlarimiz talabalik paytida chekkadan kelgan yigitlarimiz bilan tanishib, oila qurish niyat qilishadi. Bir-birlariga qiziqib turgan paytda ko'zga ko'rinmaydi, lekin turmush boshlangandan keyin
chek joydagi sharoitlarga ko'na olmay, hozir yashamayman deyotgan qizlarimiz ham bor. Shuni ham e'tiborga olinsa, oilada qiynalmaslik, muammolar kamroq chiqib kelishini oldini olingan bo'ladi. Lekin haliga aytganimizdek asosiy masala shu erkakni dinida, ya'ni yigitni yoki kuyov bo'lmishni dinida va xulqida bo'ladi. Endi uni sinovlari deyiladigan bo'lsa, haqiqatda hozir juda bir o'rinli savol berdingiz va hammani shu narsaga, ya'ni qizlarimni turmushga berayotgan insonlarni shu narsaga chaqirardik, da'vat qilardikki, kuyov tanlashda shoshilishmasin. Bizda ko'pincha qizimni yoshi kelib qoldi, hozir kimga bo'lsa ham joy chiqqanda berib yuboraman degan shoshilinch bo'ladi. Noto'g'ri harakat bo'ladi, noto'g'ri niyat bo'ladi. Maqsad bo'lmas, asosiy narsa bo'lmas. Ya'ni 18 yosh, 20 yoshdan keyin qolib ketsa musibat emas gap. Munosib tengi chiqishi. Endi o'sha ba'zida 2-3 ta gapga asoslanib, "Ha, yaxshi odam ekan" deb turib, yaxshi turishmasdan berib yuborish oqibatida ham hozir ayanchli holatlar kelib chiqmoqda. Shuning uchun shoshilmasdan kuyovni tanlashsin va kuyovni sinovdan o'tkazishsin. Bu nima bo'ladi? U bilan suhbatlashib, fikrlarini bilib, atrofdagi odamlardan surishtirib yoki biror bir masalani ko'ndalang qilib, uni qanaqa hal qilishi, unga qanaqa qarashidan bilib olsa bo'ladi. Hozirda qiz va erkaklar orasida muloqot ko'payib ketyapti. Ba'zida bir-biri bilan tanishish orqali hamma narsani o'zlari yoshlab pishitib bo'lgandan keyin sovchiga yuborish holatlari ham bo'lyapti. Shuni o'zidan ham xulosa chiqarib olish mumkin. Agar shu haqiqiy dindor inson bo'lganda qizga yuzlanib, noto'g'ri ishlarni qilib, noto'g'ri noshariy gaplarni gaplashmasdan avvalo oilasiga murojaat qilgan, qizni hurmat qilgani uchun sovchi bo'lib borgan, butun ta'limotlarni o'rniga qo'ygan bo'lardi. Shundan ham xulosa chiqarish mumkin. Yoki bo'lmasam, yigit bilan gaplashganda shariy tomondan masalan oilani ko'proq mas'uliyatini siz olasiz. Mana bu sarfalarda kerak-kerak narsalar so'raladi bizda urfda. Shuni siz o'zingiz qilsangiz zimmangizda bo'ladi. Ayol tarafdan unaqa ko'p narsani talab qilish to'g'ri kelmaydi degan masalan qo'zg'ab ko'riladi. Agar haqiqatda shariat nima degan bo'lsa, o'shani olamiz desa, demak u kuyovni dini mustahkam. Lekin oyim u deyaptilar, urfda bunaqa ekan, sarfaga bu qilishinglar kerak ekan, mana sarfolarim uchun ma'lum pul berishinglar kerak ekan degan gaplar chiqadigan bo'lsa, demak hali dini u darajada mustahkam emas, u ko'proq urflarda mustahkam bo'ladi. Yoki yana o'shunaqa haligi bir dunyo qarashi, ilmlarga bo'lgan munosabati, halollikka bo'lgan munosabati, shu diniga, oxiratga bo'lgan munosabatlarini bir gaplashib, o'shandan xulosa chiqarib ko'rish mumkin sinov tariqasida. Aytib o'tganingizdek, ta'kidlaganingizdek, ustoz, bizni jamiyatda ko'proq urfga e'tibor qaratiladi va shu o'rinda kuyovlikka nomzodlar tanlayotganda ana shu kuyov bo'lmishni ota-onasining xulq-atvori, tabiati ham ahamiyatga olinadimi? Chunki bugungi kundagi ko'plab muammolarga sabab ham ana shu kelin bo'lib tushgandan keyingi xonadondagi qaynona, qaynotaning munosabatlari ham sabab bo'lyapti kelishmovchiliklarga. Bu savolga kuyovdan tashqari uydagilar ham munosib bo'lsa, keyin kelinni berilsin. Aks holda berilmasin deb qat'iy javob aytish imkoni yo'q. Chunki ikkita ehtimol bor. Agar yigit hidoyatlanib, shu oiladan ajrab, o'z alohida bo'lib qolgan bo'lsa, o'ziga solih juft qidirayotgan bo'lsa, shu topilgan tariqasida ham uydagilar hali ibodatda emas, hidoyatda emas. Zinhor unga berilmasin bu yigitga deydigan bo'lsak, yigitga nisbatan zulm bo'lib qolishi mumkin. O'zi oilasini yo'lga sola olmayapti, o'zi halol yashash payida bo'lib turibdi. Oilasi xohlagandek kelin keladigan bo'lsa, yigitga yana qiyinroq bo'ladi. Oilasini ham isloq qila olmaydi, ota-onasini ham isloq qila olmaydi. Bunaqa deyishimizda yigitga sal noto'g'ri munosabat bo'lib qolishi mumkin. Yoki beraverish kerak, muhimi shu yigit yaxshi bo'lgani. Uyog'i sekin-sekin bo'lib ketadi. Turmush o'rtog'i ham yaxshi bo'lishadigan bo'lsa, saodatli bo'lib ketishadi desa, bu ham to'g'ri bo'lmaydi. Chunki juda ko'p oilalarni ko'ryapmiz. Yigit ibodatda, qiz ham ibodatda borgandan keyin yigitni gapi inobatga olinmayapti, chunki bizdagi oilalarda urfan ota-onaning gapi ko'proq e'tiborga olinadi. Bora-bora o'rtada yigit ham aynayapti, yo o'sha ota-onasini asli holatiga qaytadi qo'shilib, yoki bu holatdan charchab chetga chiqadi, kelinga og'irlik tushadi. Shu yerda nimani e'tiborga olish kerak? Agar qiz kelin bo'lmuş, o'sha yerda sabr bilan turib berib, Alloh qachon hidoyatni bergan bo'lsa, o'sha vaqtgacha hamma narsaga sabr qilib ko'taraman desa, ko'zi yetadigan bo'lsa,
Allohga tavakkal, yaxshi niyatda bu narsani qilish mumkin. Modamki kuyov munosib ekan. Yo'q, men yoshlik qilaman, ikkita gapdan keyin ta'sirlanib qolishim mumkin. Men erta ezilib qolishim mumkin. Ibodatlarimni qila olmayman, hayotimga ta'sir qiladi. O'zimni ham e'tiqodimga ta'sir qiladi deydigan holatda bo'lsa, demak, unaqa oilaga berish tavsiya qilinmaydi. Va keyingi masala, bu ham ko'p uchraydi hayotimizda. Kuyov bo'lmuş har taraflama mos keldi kelin tomonga, lekin biroz muddatdan so'ng ma'lum bo'ldiki, kuyovda nasldan naslga o'tuvchi turli irsiy kasalliklar borligi aniqlandi. Shu o'rinda qanday yo'l tutish kerak? Bu haqida ham hozir aytgan gapimizni aytishimiz mumkin. Men Alloh taoloning qadari, o'zini aybi yo'q, lekin bu masalada kelin uchun yoki kelin tarafga, ya'ni qudalarga ixtiyor beriladi. O'zi turmush masalasi majburiy masala emas. Ya'ni ixtiyori bor ikki tomonning ham. Bu tomonda istak xohish bo'ladigan bo'lsa, u tomonda istak xohish rozilik bo'ladigan bo'lsa, keyin qilinadigan ish. Agar bir tomon rozi bo'lmasa, bundan xafa bo'linadigan holat yo'q. Hozir ko'pincha so'rashadi, qarg'ishiga qolamanmi, ko'yini qoldirgan bo'lsam, unaqa emas, bu ixtiyoriy, tamoman ixtiyoriy masala. Bu yerda o'sha tarafga o'ziga ixtiyor beriladi. Shar'an, ya'ni fiqhiy masalalarda shunaqa holatlar chiqqanda, ixtiyor qilmasligi yoki bilmasdan turib turmushga chiqib qolgan bo'lsa, unaqa zohir bo'lib qoladigan bo'lsa, bilib turib aytilmagan bo'lsa, hattoki ajrashib ketishga ham ruxsat berilgan. Shunda ularga ixtiyor beriladi, agar xohlashmasa, sog'lom odamni xohlashadigan bo'lsa, rad qilishsa, buni hech yomon tarafi yo'q. Lekin boyaga aytgandek, men taqdirga ko'naman. Shu narsani orqasidan ajrashib ketib bo'laman. Sabr qilaman. Shu bilan ko'nikib yashayman deydigan bo'lsa, unda yana ixtiyor o'zida. Va navbatdagi savol ustoz, qiz tomonga sovchi bo'lib borilgani kabi oilaga ma'qul kelgan biror yigitga ham sovchi bo'lib borishga qanday qaraladi, ya'ni qiz tarafdan. Asr Saodatdan mashhur misolimiz bor. Buni tushunamiz, bilamiz, hammamiz o'qiganmiz. Lekin bugungi kunda ana shu holat kuzatiladigan bo'lsa, qaysi ma'noda ko'pchilikka erishdi deyiladi. Shariat tomonidan buni hech ma'noligi yo'q. Haqiqatda aytganingizdek, Saodat asrida Umar roziyallohu anhu kabi ulug' sahobiylar o'zlarini qizlarini turmushini taklif qilishgan ulug' zotlarga. Ulamolar orasida bu holatni uchratamiz, chunki ulamo zotlar darajatlari ulug' bo'ladi, farzandlarini boshqa bir ulug'lar bilan birga bo'lishlarini istagan holatlarda, xususan shogirdlarga taklif qilish holatlari bor, hozirda ham bor. Bunga eng katta misol shayx hazratlari qaynotalarini nazarlariga tushib qolganlar, qaynotalari dastlab ustozlari bo'lganlar. Hazratimizdagi peshqadamlik, chiroyli xislatlarni ko'rgandan keyin mana shu istak u kishida ham tug'ilgan va shunga asoslanib to'y bo'lgan. Buni biz doim faxr bilan, xursandchilik bilan aytib kelamiz. Ya'ni hech bir nima qiladigan joyi yo'q. Ya'ni hazratimizga bu chiroyli izzat ikrom bo'lgan. Lekin aytganingizdek, erish tuyuladigan tomonlari ham bor. O'zi aslida erish bo'lmasligi kerak. Lekin ayol kishi o'zi rag'bat bildirib yoki ayol kishidan tomonidan rag'bat bildirilsa-yu, narigi tomon buni to'g'ri qabul qilmaydigan bo'lsa, bu narsani qilmaslik ma'qul bo'ladi. Chunki aytganingizdek, tajribada ham ko'rganmiz, hali o'zing kelgansan, o'zing tayyor bo'lgansan yoki otang o'z majburlab bergan degan gaplar ham iymoni zaiflardan chiqib ketadi. Shunaqa holatlarda buni qilish tavsiya qilinmaydi. Lekin umuman olib qaraganda bu shariatda aytganimdek ulug' zotlar qilgan amaldir. Va hech qachon buni erish olmaslik kerak. Turmush masalasi anchayin qiyin mavzulardan biri. Va shu o'rinda ba'zi bir qizlarimiz, ayollarimiz turli xil sabablarga ko'ra, masalan, xavotirlar bo'lishi mumkin, erkaklarga nisbatan ishonchsizlik bo'lishi mumkin, turli shubha gumonlar sababli turmush qurishni kechiktiraverishadi. Va hayotiy misollarni olib qaraydigan bo'lsak, o'sha qizni o'z oilasidagi ota-onalarining bir-birlariga munosabatlari, ya'ni ota tomonidan onasini tahqirlanishi, xo'rlanishi, unga nisbatan hurmatsizlik qilinishi va bugungi kundagi ajrimlar sonini ko'pligi, erkaklarga nisbatan ishonchsizlik va yana bir holat shundan iboratki, qizlar ma'lum bir ayollarimiz o'zlarini qaysidir bir darajada, pog'onada deb hisoblab, o'zlariga munosib juft yo'q deya da'vo qilishadi. Ana shunday holatdagi qizlarimizga qanday tavsiya berasiz? Bu savolga javob berishda dastlab bir narsani aytib o'tish kerakki, haqiqatda turmush zaruriy narsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari, shariat bunga targ'ib qiladi. Lekin hayotdagi asosiy maqsad emas. Mana inson kelgandan keyin hayotini saqlab qolish uchun yeydi, ichadi.
naslini saqlab qolish uchun turmush quradi. Ya'ni bular yengilroq qilib aytganda yo'l-yo'lakay bo'lib ketadigan ishlar. Hayot tarzi. Xuddi o'sha yemoqqa, ichmoqqa ehtiyojingiz tushgandagi turmushga ham ehtiyoj tushiladi. Qachonki uni yaxshi maqsadlar bilan qiladigan bo'lsa, ibodat darajasi ko'tariladi. Lekin bizda hozir hayot shunaqa bo'lib qoldiki, uflarga qarab, insonlarning fikriga, qarashiga qarab, go'yoki bu dunyoga faqat oila asosiy maqsad, bitta uy qurib olish, bitta markazga ega bo'lish, shunga yetishgandan keyin bo'ldi. Hamma maqsad hosil bo'lgandan keyin bo'ldi, bu dunyodan armoni yo'q. Dabdaba asasa bilan to'y qilsa, murodi hosil bo'lgandan keyin o'lchov bo'lib qolgan. Yo'q, bu nimaga? Shu hayotdagi kerak narsa deb qarash kerak. Shu bilan birga bu rizq, Alloh taolaning rizqi. Endi Alloh taolaning rizqi kimga qanaqa bo'lishini biz bilmaymiz. Ya'niki taqdir. Biz baribir o'ringanimiz bilan, xavf qilganimiz bilan, uni hammasini sinchiklab tekshirib ko'rganimiz bilan boshqa Allohni nasib qilgan bo'ladi. Avvalo taqdirga ko'nish kerak. Ya'ni peshonasiga o'zi xohlamagan odam nasib qilib qolgan bo'lsa, demak Allohning taqdiri. Bunda nimadir hikmatdan bor. Biz insonligimiz, bandaligimizdan kelib chiqib, o'zimizga yuklatilgan darajada harakatimiz qilamiz. Qolganini Allohga havola qilish kerak. Biz aslida hamma ishimizni Allohga havola qilamiz. Lekin banda sifatida o'zimizga ajratilgan qismini bajarib qo'yamiz. Turmush masalasi ham shunaqa ikkilanadigan masala. Chunki uyog'iga nima chiqishini bila olmaymiz. Men uchrashgan bilan, gaplashgan bilan, shartlashgan bilan, hozir shartlashganda ham ertasiga shartini unutib turibdi. Shuning uchun bu yerda tavakkulni kattasi kerak bo'ladi. Endi nima boyga aytgandek, yaxshi niyat qilinadi, duo qilinadi. Endi biror bir kishidan kelib turgan bo'lsa, istihora o'rniga qilib qilinadi. Undan savol so'rab, undan bir nima qilib emas, Alloh taolo bilan maslahatlashamiz istihora orqali. Agar yaxshi ishoralar bo'ladigan bo'lsa, demak xayrlis. Bo'lmasam yo'q. Keragidan ortiq darajada xavfda bo'laverish bu Allohga suyanmaslikning dalolatidir. Biz Allohga ishimizni topshiramiz. Qiladigan darajada o'zimiz qilamiz, uyog'i endi Allohdan kutiladigan qismidir. Shuning uchun ko'p bunda qardam xayol bo'lmaslik kerak. Boyaga aytgandek, asosiy shartlar mujassam bo'ladigan bo'lsa, turmush qurishga rozilik bildirish kerak. Keyin mana shu yerda ikkilanayotgan ayollarimiz yaxshilab aniqlab olishsin, nima uchun ikkilanishyapti? O'zi aslida turmush qurish niyati bormi? Balki unaqasi uchrab qoladi, bunisidan qo'rqaman, erkak unaqa qaynana zulm qiladi deydi-yu, asli o'zi tayyor bo'lmasligi mumkin. Ular faqat bahona bo'layotgan bo'lishi mumkin. O'zi tayyor bo'ladigan bo'lsa, qat'iy bo'lsa qarorida, demak bu ishga kirish kerak. Endi shuncha tadorikini qilgani bilan ertaga hayotda bir muammo bo'lib qoladigan bo'lsa, bundan ham qo'rqmaslik kerak. Oldingi safarlar ham gaplashganmiz, bu turmush degan to'la baxt degani emas. Turmush hayotdagi bir pog'ona, ya'ni marhala. Hayot tarzi. Unda har xil kun keladi. Hamma narsani zo'r qilganingiz bilan sizga aloqador bo'lmagan tomonlari bor. Boshqa kishilarning ta'siri o'tishi bor. O'shalarni yengib o'tgandagina keyin baxt saodatga erishish mumkin. Turmushning o'zi saodatni kafolat qila olmaydi. Shuning uchun ko'p ikkilanishni hojat yo'q. Lekin ba'zi bir holatlarda sabab bo'lib qoladi aytganingizdek. Siz aytdingizki, bir maqomni deb o'ylasa, o'ziga munosib odamni topolmayotganidan ham ikkilanadi deb. Shunaqa o'rinlarda nima holatlarni misol qilish mumkin? Ota-onasini bir ehtiyoji bor. Bemor bo'lishi mumkin, yoki qiyin holatda bo'lishi mumkin. Turmushga chiqsam shunga ta'siri bo'ladi deganda nimadirlarni mo'ljallash mumkin. Ya'ni yaxshi inson bo'lsa, bularni hisobga olsa, yoki oilasidan ko'proq xabar olib turishini, yoki bir muddat birga yashashini va boshqalarni hisobga olib shuni rejalashtirish joiz. Yoki bo'lmasam ayollarimiz jamiyatda o'rin egallashmoqchi. Va jamiyatni mana shu narsaga ehtiyoji bor. Ular o'zlarining fikrlaridagi holat emas bu. Ya'ni ba'zi insonlar o'zini men jamiyatda hammaga kerakman deb o'ylab olishi mumkin-da. Unaqadan emas, unaqa nuqtai nazardan emas. Haqiqatda jamiyatning nuqtai nazaridan qarab, haqiqatda shu ayolni kelajagida o'rni bo'ladi va bunga o'ziga yarasha sharoit qilib berish kerak deydigan tomoni bo'ladigan bo'lsa, bunda buni hisobga olish mumkin. Misol uchun hozir bizning jamiyatimizda ilmiy, ya'ni diniy olimlar yetishmayapti. Boshqalarga ta'lim beradigan, vaznasihat qiladigan, bolalarning tarbiyasi borasida bir maslahatlarni beradigan diniy yo'nalishdagi
sohadagi ayollarimiz kamchilik qilyapti. Shuni niyatini qilib turib, bu degan turmushga chiqmasin degan emas. Shunga yo'l qo'yib beradigan insonni qidirish mumkin. Sharoit qilib beradigan insonni qidirish mumkin. Yoki yana bir soha, masalan, jarrohlik masalasida ayollarimizda yetishmovchilik. Hozir hamma ayolni oborib ayol kishiga ko'rsatish xohlaydi. Bir jamiyat bor, birgina jarroh bor, u umuman bo'shamayapti, yana yetishtirish kerak. Shunaqa maqsadda bu jamiyatga xizmat qiladi degan nima bilan talab bilan kelajakda turmush o'rtog'i bunga sharoit yaratib berishini talab qilish mumkin. Va shu o'rinda ustoz ko'rsatuvimizni yakunlovchi qismi sifatida baxtli oila, baxtli hayot formulasi deganda ko'pchilik insonlarimizga, ayollarimizga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz? Tavsiyam shuki, har bitta narsaga aytadigan narsamiz o'sha qanchalik islomiy qoliplarga tushadigan bo'lsa, shunchalik baxt saodatga ega bo'ladi. Avval ham aytib o'tdim, baxt to'g'risidagi tushunchamiz ham ancha buzilgandi. U bizni bandalarni xoy havasimizga asoslanib qidirayotgan baxtimiz aslida baxt hisoblanmaydi. Biz haqiqiy saodatga, haqiqiy baxtga intilishimiz kerak. Ana shu baxtga intilish uchun Alloh taoloni aytishini qilish lozim bo'ladi. Oilada ham o'sha saodatga erishish uchun Alloh taoloni aytgani qilinadi. Buni internetlarda surat tarqadi, ko'rdingizmi yo'qmi? Uch burchak shaklida berishdi-da. Tepada Alloh lafzini yozib qo'yishgan. Bu tarafta ayol kishi, bu tarafta erkak kishi turibdi. O'sha Allohga yaqin kelganda baxtga yaqin kelishyapti-da. Ya'ni Alloh taoloni aytganini qilganda baxt hosil bo'ladi. Hozir nafaqat yoshlarimizda, kattalarimiz, ya'ni yoshlarimizning ota-onalari, quda bo'lmishlarida ham oilaga tegishli tushunchalar, urflar, odatlar buzilgan. Ko'proq biz moddiyatga qarayapmiz hozir. Munosib kuyov haqida gaplashdik, lekin tashqaridagi munosib kuyovni ustida bo'layotgan shaxslarni ishlangiz tamoman boshqa. Ko'proq mansabiga, obro'siga, mol-mulkiga qaraladi, e'tibor beriladi. Kelinda ham shunaqa chiroyiga, husniga e'tibor beriladi. Lekin asosiy o'lchov shu dinimizda tavsiya qilingan o'lchovdir. Shuni qilgandagina oilamiz saodatli bo'ladi. Yana bir shu narsani aytmoqchimanki, mana ko'p gapirishadi. Boyaga aytganimizdek, sen baribir joyga boradigansan, erning xizmatida bo'lasan, uyingda bo'lasan, qayinning xizmatida bo'lasan, to'ying bo'ladi. Keyin shu yoshligidan sarpo yig'ish. Bular hammasi birinchi narsa emas. Zaruriy narsaga ko'proq e'tibor berish kerak. Qizlarimizga shunaqa gaplarni gapira, faqat bozordan narsa to'plashdan ko'ra ularga turmush nimaligini tushuntiraylik. Juda kam oilalar oldiga olib, qizini turmush bunaqa narsa, er deganda buni tushunishing kerak, mana bu narsalarni sen o'zingda mujassam qilishing kerak. Ko'pincha to'yiga bir hafta qolganda qiz bolani shoshilib ota-onasi sudra olib kelib qoladi. Hamma gap, buni to'y bo'ladigan bo'lib qoldi, kerakli narsalarni tez o'rgatib qo'ysangiz. Bir hafta ajratsangiz, hamma narsani o'rgansangiz, shunda turmushga chiqib ketsa. U yoshligidan o'rgatiladigan narsa. Ibodati, qanaqa bo'lishi, shaxsiyati sekin-sekin shakllanib borish kerak. Aytganda bu haligi butun fikrlarimizni o'zgartirishga to'g'ri keladigan holat. Va uni tayyorgarchiligi unaqa urg'u berish, gap-gapirish, moddiyatlarga asoslanishdan emas, yoshligidan tarbiya bilan yetilib pishadigan narsa. Ko'proq biz ma'naviy narsalarga, ma'naviyatlarga e'tibor qarataylik. Qizlarimizga tushuntirib boraylik, haqiqiy turmush nima ekanligini. Havas bilan gapirilganda ular ertakka oshiqqandakka oshiqishadi, lekin hayotning haqiqatini ko'rganda tez tushkunlik bo'lyapti qizlarimizda. Shu narsani biz to'ydan oldin tushuntiraylik qizlarimizga. O'qitaylikki, borganda o'sha dovdirab qolishmasin, hayotning zarbalarida ezilib qolishmasin. Qanaqa muammo bo'lganda yechimini qilishni bilishsin. Yosh kattaroq bo'lganda shu asl tavsiya qilingan narsalarni hamma tan oladi. Lekin vaqtni o'tkazib, afsos nadomatga hayotni to'ldirish kerak yo'q. Shuni boshidan qilinadigan bo'lsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Alloh taolo a'lam. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling.